bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar, efirda Oydin hayot live talk show'si. Assalomu alaykum azizlar. Boshlangan kuningiz xayrli va barokatli bo'lsin. Albatta, qadrli muxlislar, albatta biz bilan o'tadigan 1 soat vaqtingiz hayotingizni yanada oydin bo'lishiga xizmat qiladi degan umiddamiz. Shunday ekan, aloqa vositalarimizni yana bir bora eslatib o'tamiz. 71 214 17 79 telefon raqamimiz. U studiyaga ulangan. Albatta qo'ng'iroq qilishingiz, o'z taklif, fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin, savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Bundan tashqari 99 487 20-27 raqamli Telegram manzilimiz borligini yaxshi bilasiz. Unga ham o'z nomalaringizni, fikr mulohazalaringizni yozishingiz mumkin. Ayni daqiqalardan boshlab bizni FM 103.1 radio to'lqinlari orqali tinglayotgan muxlislarimizga ham xayrli kun tilaymiz va yo'lda keta turib agar bizni tinglayotgan bo'lsangiz, manzilingizga bexatar yetib oling deymiz. Va ayni daqiqalarda bizni Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyatingiz borligini ham yana bir bor eslatib o'tamiz. To'ppa to'g'ri aytdilar. Barcha shart-sharoitlar sizlar uchun yaratilgan. Muhimi siz bir soat vaqt mobaynida bizni tomosha qilishingiz, tinglashingiz va mehmonlar tarafidan sizlarga yo'llanilayotgan maslahatlarga, tavsiyalarga amal qilishingizni so'rab qolamiz. Va Oydin Hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'lishingizni ham taklif etamiz. Aynan mana shu Telegramdagi kanalimizga har kungi dasturimizga tashrif buyurayotgan mehmon mutaxassislarimizning kerakli muhim tavsiyalari sizlarga qulay shaklda yuklanib borilyapti. Eng muhimi megabaytlaringiz ham tejaladi. Bemalol mana shu Oydin Hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'lib berilayotgan tavsiyalarga amal qilishingizni so'rab qolamiz. Ana shu imkoniyatdan foydalaning demoqchimiz. Va barchangizga sihat, salomatlik va ko'tarinki kayfiyat tilagan holda dasturimizni boshladik. Talabalik davrim mening, davronlarning zo'risan. Sen umrlar bahorsan, sen umrlar yozisan. Talabalik davrim mening, davronlarning zo'risan. Sen umrlar bahorsan, sen umrlar yozisan. Albatta. Talabalik davrim esimga tushib ketdi. Oxirjon, nimasini aytasiz? Aynan bugun 17 noyabr xalqaro talabalar kuni. Shunday ekan, bu qo'shig'ingiz ayni muddao bo'ldi va o'sha talabaligimizning eng yorqin xotiralarini yodimizga soldi. To'ppa to'g'ri, Gulropa, kuni kecha ancha vaqtlik tanaffusdan so'ng oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalar yana o'z dargohlariga qaytishdi. Bu ham bir katta yangilik desak mubolag'a bo'lmaydi va bugungi bayram bilan endigina talabalik safiga qo'shilgan barcha talabalarimizni hammalarini biz bugungi bayram bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. O'zimiz ham talaba bo'lganmiz. Albatta, va ayni paytda o'sha talabalikning yorqin xotiralari bilan yashayotgan barcha azizlarni ham bugungi kun bilan tabriklasak bo'laveradi. Albatta, bayram muborak bo'lsin deymiz. Mana shunaqa bayramona kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz va dastur avvalidan bugun uchun rejalashtirilgan sahifalarimizning qisqacha anonsini tanishtirib o'tmoqchimiz. Albatta. Sportning milliy kurash turi millatimizning boy tarixi va an'analarini o'z ichiga olganligi bilan ham ahamiyatlidir. U orqali sog'lom turmush tarzini ommalashtirish va albatta vatanparvarlik tuyg'usini ham targ'ib etish mumkin. Sport maydonchamizda ana shu haqda suhbatlashamiz. Albatta, bizning doimiy ekspertimiz shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan ko'p ko'pchilik muxlislarimizning talab va istaklaridan kelib chiqqan holatda ozg'inlik va uni davolash tadbirlari haqida suhbatlashamiz. Albatta, faol yoshlarimiz ishtirokidagi turkum suhbatlarimiz davom etadi. So'nggi sahifamizda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi yoshlar bilan ishlash bo'limi mutaxassisi Nargiza Asadova hamda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti talabasi Nuraziz Mirg'aniyev bilan suhbatlashamiz. Go'zal she'r va dil tortar qo'shiq hamohangligida o'tadigan ushbu sahifamiz ham sizlarga manzur keladi degan umiddamiz. Albatta, siz faqat biz bilan birga bo'lsangiz bas, sizlar uchun muhim va foydali tavsiyalarni hozirlab qo'yganmiz. Hozir esa O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Undan so'ng biz sahifalarimizni boshlaymiz. Demak, bizdan uzoqlashmang, navbat e'lonlarga. Halala. Azizlar, Oydin Hayot Live dasturi davom etadi. Biz jonli efirdamiz. Ta'zim, kurash, halol, to'xta, yonbosh. Bu kabi so'zlar nafaqat biz o'zbeklar, balki kurash sportiga daxldor bo'lgan dunyoning
barcha millat vakillariga yod bo'lib ketgan bu so'zlar, chunki bu atamalar xalqaro sport lug'ati tarkibidan mustahkam o'rin egallagan. Va ana shu so'zlar yangrashi bilan beixtiyor barchamizning yuragimizda g'urur, iftixor tuyg'ulari jo'shiradi. Shunday emasmi, Oxinjon? O'zbekiston Respublikasi prezidentining kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori O'zbek sporti brendi nomi bilan kurashning xalqaro maydondagi nufuzini oshirish, yoshlarni milliy sportga bo'lgan qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish orqali ularda vatanparvarlik tuyg'usini yanada mustahkamlash borasida qilinishi kerak bo'lgan navbatdagi qadamlarni belgilab berdi. To'ppa-to'g'ri, bugun biz aynan mana shu kurash sporti haqida suhbatlashamiz. Mehmonlarimizni tanishtirib o'tsak, O'zbekiston kurash federatsiyasi raisi o'rinbosari Kamol Usmonov hamda O'zbekiston kurash federatsiyasi hakamlar hay'ati raisi xalqaro toifadagi hakam Olimjon Hayitov. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Sizlarni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Kamol aka, O'zbek sporti brendi degan tushunchaning hayotimizga kirib kelishi shaxsan meni jurnalist sifatida ham, fuqaro sifatida ham juda g'ururlantiradi, hozir aytib o'tganimdek. Va yuqoridagi qaror soha vakillari yelkasiga qanday vazifalarni yukladi, mas'uliyatlarini oshirdi? Mana shu haqda sizlardan so'ramoqchi edik. Rahmat, avvalambor kurash milliy sport turimizga bu aynan bu o'z yaqinda paydo bo'lgan emas. Bu ilmiy tadqiqotlar izlanish natijasida 3.5 yillik tarixga ega. Bu kurash milliy qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan sport turi bo'lib, bugungi kunda biz bilamizki, o'sha Qozog'istonda qozoqcha kurash, Afg'onistonda polvoni va boshqa bir yaqin davlat, qo'shni davlatlarda ham o'zining kurashlari mavjud. Lekin mana shu kurashlar 1991 yil 17-sentyabr kuni o'z tilimiz bor, o'z kurashimiz bor qoidalari yozildi. Mana shu qoidalarga asosan o'zimizni milliy kurashimiz, ya'ni o'zbek kurashi qoidalari hisobiga federatsiya qabul qilindi. Va 1998 yilda xalqaro kurash assotsiatsiyasi tashkil qilindi. Bugungi kunda mana shu kurashimiz 130dan ortiq davlatlarda o'zini federatsiyalarini ochishga erishildi. Kurash sporti mana shuni biz bilishimiz kerak. Kurash faqatgina insonni jismoniy sog'lom qilish bilan bir qatorda u insonni tarbiyalaydi. Bu tarixda milliy qadriyatlarimizni o'zini mujassam etgan. Avvalambor mana shu kurashni mukammal o'rgangan polvon zotlarga u haqiqatan har tomonlama yetuk vatanparvar bo'lishiga eng asosiy masala qo'yilgan. Ular vatanga qasomiyat qilmasa-da, lekin vatanni himoya qilishgan. Ular har xil halol bo'lishi, raqibini hurmat qilishi, qolaversa mana shu sovrinlarni qo'lga kiritganda kam ta'minlangan qiyinchiliklarda oila, kam ta'minlangan oilaga yordamlar berishi, ularga endi polvonlar har tomonlama o'sha o'zini yurtida hurmatga sazovor bo'lgan insonlar bo'lgan. Mana 2020 yil 4-noyabr kuni milliy kurashimiz sportini rivojlantirish va xalqaro maydonda yanada nufuzini oshirish bo'yicha muhtaram prezidentimizning qarorlari qabul qilindi. Bu haqiqatan qaror juda ham kurash sportini rivojlantirishga muhim ahamiyat kasb etadi. Bilasizmi, aynan qarorni keltirib o'tildiki, mamlakatimizda barcha yoshlarni polvonlari ko'p yurt qudratli bo'lur degan yagona shior ostida bepul ularga kurash sport to'garaklarida ishtirok etishi va shu bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar va harbiy xizmatchilari, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'sha yoshlarimizni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida ularga o'rgatib borishlari ham qarorni keltirib o'tilgan. Va shu bilan bir qatorda viloyatimiz, barcha respublikamiz viloyatlarida mahorat kurash maktablari ochilishi va qurolli kuchlar va huquq muhofaza qiluvchi organlarda bosqichma-bosqich kurash hamda jangovar kurash ustuvor sport turi sifatida kiritilishi ham belgilab qo'yildi. Haqiqatan bu qarorda kurash umumxalq sport turiga aylantirilishi keltirib o'tilgan. Bu mamlakatimizni kurash bizani brendimiz deb aytilishi ham bejizga emas. Biz bilgan o'sha dzyudo Yaponiyaning sporti yoki deylik sambo mana Rossiyaniki va boshqa bir qator sportlar bor. Lekin mana shu o'zbek kurashi bugungi kunda O'zbekistonni dunyoga tanishtirishda muhim
vosita bo'lib xizmat qilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Nimagaki mana kurashdagi yaktaklar ham, kiyimlari ham bayrog'imiz ramzlari aks etgan. Bugun kunda dunyoning qaysi chetida, burchagida kurash sporti bo'lmasin, albatta o'zbek so'zlari jaranglaydi. Chala, yonbosh, halol, g'irom. O'sha Afrika qit'alarida ham musobaqalarda o'shalarni so'zlaganini eshitib, bu bizani mamlakatimizdagi so'zlarimiz, o'zbek so'zlari jaranglashi, qolaversa bayrog'imiz rangdagi yaktaklar o'sha yerda tovlanishi biz o'ylaymizki, mamlakatimiz uchun faxr, g'urur deb bilamiz. To'ppa to'g'ri Kamol aka. Ana endi Olimjon akaga murojaat qilmoqchimiz. Olimjon aka, mana shu o'zimizning o'zbek sportchilarimiz, o'zbek polvonlarimizni jahon maydonida tutgan o'rni haqida nima deya olasiz hozirgi holat va bizning kurashchilarimizga, bizning polvonlarimizga qaysi davlat vakillari, polvonlari munosib qarshilik qila oladi? Rahmat, bu to'g'ri savol. Mana xalqaro maydonda xalqaro turnir bo'lib o'tayapti. Osiyo chempionatlari, Osiyo o'yinlari bo'layapti, jahon chempionatlari bo'layapti. Lekin mana shu qaysi musobaqadan bo'lishdan qat'i nazar, o'zbek polvonlariga teng keladigan polvonlar hali chiqqani yo'q, chunki bu o'zbek kurashi. O'zbek polvonlari yoshligidan o'sha to'ylarda, sayillarda ular o'sha chiniqib, u yerda kurashni yanada o'zlashtirib, usullarni o'zlashtirish bu o'zbek polvonlariga xos deymiz, chunki bular har doim mana shu mashq qilib yuradi. Tabiiy mashq bo'ladi. Mana jahon chempionatlarida ham ko'rganimda mana o'zim ham 10 yildan ortiq o'sha terma jamoa bilan birga bo'lganman. Jamoa sifatida ham, shaxsiy tarkibda ham bizning polvonlarimiz hamma davlatlardan ko'ra ko'proq oltin medallarni davlatimizga, davlatimiz sharafini himoya qilishgan. Mana Osiyo o'yinlari, yozgi Osiyo o'yinlari bo'lib o'tdi. O'shanda ham kurash bo'yicha terma jamoamiz birinchi o'rinni egallashgan. Bu degani o'zbek sporti bo'lgani uchun o'zbek polvonlari ham o'zini o'z ustida ishlab, tabiiy masalan o'sha to'ylarda, sayillarda kurashib, o'zini yanada chiniqishni kurashda chiniqib toblanib o'sgan, ulg'aygan yoshlarimiz. Shu bilan birgalikda xalqaro maydonda yana aytib o'tishimiz kerakki, faqat o'zbek atamalari bilan musobaqalar boshlanadi. O'zbek atamalari bilan o'sha chet xorijlardagi polvonlarga ham usullar ham o'zbekcha o'rgatiladi. Shuni ham aytishim mumkinki, Olimjon aka, hozir qaysi davlat bizning kurashchilarimizga munosib raqib deb bilasiz degan savolingizdan, qaysi davlat bo'lishdan qat'iy nazar, agar ular mana shu bizning kurashimizni to'liq o'zlashtirib, yutib, g'alaba qozonish uchun harakat qilayotgani o'zi ham insonni g'ururlantiradi. Bizning o'sha kurashchilarimizga munosib raqib bo'lish uchun harakat qilayotgani ham bir ko'ksimizni ko'taradi, shunday emasmi? Mana shu o'zbek kurashi butun dunyoga aytib o'tgandek 130 dan ortiq federatsiyalar faol ish yuritayapti. Bular o'zbek kurashini yanada qunt bilan o'zlashtirish uchun, yanada ul usullarni yod olish uchun O'zbekistonga tashrif buyurishyapti va shular bilan birgalikda ular jahon arenalarida, Osiyo o'yinlarida mana shu o'zbek bilan o'zbek polvonlar raqobat bo'ladi. Bizga asosiy raqib bo'ladigan davlatlar birinchidan qo'shni Turkmaniston, Tojikiston, Qozog'iston, qolaversa Mongoliya, Eron davlatlari bizning polvonlar uchun eng asosiy raqib hisoblanadi. Bularda qizlar jamoasi ham juda baland shakllangan, yuqori urug' nima darajada. Ular ham bizlarning o'sha o'zbek kurashchi qizlarimiz uchun haqiqiy asosiy raqib hisoblanadi. Juda yaxshi. Olimjon aka, biz mana shu sport maydonchamizga ko'plab sport mutaxassislarini taklif qilganimizda o'sha sportni bir sirlarini o'rganishga harakat qilamiz. Keling endi sizda mana shu o'zimizda milliy sport turimiz kurashda bo'ladigan mana shu baholar, atamalarni o'zingiz chiroyli tushuntirib bersangiz. Mana shu nima deydi, biz xalqaro toifadagi hakamsiz, shunday ekan sizdan bir to'laqonli ma'lumotga ega bo'lsak, mana shu kurashimizdagi baholar. O'zbek sportimiz dunyoga yuz tutgan keyin bizlar albatta o'sha xorijdagi murabbiylarga, xorijdagi hakamlarga, kurashchilarga ham o'sha o'zbekcha bilan atama bilan ataladigan hakamlik darajasi usullarni bizlar o'rgatib chiqqanmiz. Butun davlatlarga mana shu kurashning sirlarini o'rgatganmiz. Kurash musobaqalari keladigan bo'lsak, gilamga chiqayotgan kurashchilar avvalambor ta'zim bilan uchta hakam gilamga chiqadi. Ular albatta o'ng qo'lini ko'ksiga qo'yib ta'zim qiladi. Bu ta'zim degani bizning o'zbekona urf odatimizga kiradi. Ta'zim qilib tanishtirgandan keyin ular ta'zim qilib, undan keyin kurashga chaqiruv boshlanadi. Ta'zim. Kurash. To'xta. Chala. Kurash. To'xta. Yonbosh. Kurash. To'xta. Yonbosh. Yonbosh. Hello. Kurash. To'xta. Hello.
Kuras. Tokta. Tambe. Kuras. Tokta. Dekki. Kuras. Tokta. Rom. Kuras. Tokta. Vaht. Tazim. Rahmat. Rahmat. Rahmat, ajoyib. Va hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, dakki, g'irrom kabi tandehlarni faqat chap qo'l orqali ko'rsatdilar. Yo'q. U masalan, o'ng tomonda qaysi tarafdagi? Qaysi tarafda bo'ladigan bo'lsa, o'ng taraf, chap taraf. Uni ahamiyati yo'q. Chunki kurashga chiqayotganda birinchi o'sha familiyasi o'qilgan, o'qilayotgan kurashchi ko'p yaktakda chiqishadi. Ikkinchisi yashil yaktakda. Yashil yaktakda. Albatta. Qaysi harakat qilgan bo'lsa, tanbeh bunga ham berish mumkin o'ng tomon bilan. Chap tomonda turgan nima bilan chap qo'l bilan beriladi. Mana men o'zim uchun ko'p narsani bilib oldim bugun. Albatta. Olimjon aka, mana shu umuman olganda biz doim xohlardik jahon maydonlarida o'zimizni sportchilarimizga faqat shu halol nima deydi, atamasi qo'llansin, doim g'alabalar yor bo'lsin. Albatta. Olimjon aka, hozirgi yoshlarimizni mana shu milliy sportimizga bo'lgan qiziqishlarini qanday baholaysiz? Ikkalaringiz ham javob bersangiz bo'ladi, Kamol aka. Haqiqatan bugün kunda yoshlarimiz juda katta qiziqish bilan o'rganilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Mana so'zim isboti tariqasida shuni aytib o'tishi o'rinli deb bilaman. Aynan 2019-yil O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiya Harbiy Texnika Institutini iqtidorli murabbiylarni jalb qilib Toshkent shahrining Olmazor tumanida kurash guruhlarini ochdik. Mana shu ilk bor 10 ta bola borgan bo'lsa, 10 oy davomida mingdan ortiq bolani qamrab olindi. Ya'ni 20 ta umumta'lim maktablarini sport zallarida mingdan ortiq bola yaxshi ko'rib mana shu kurash sportini o'rgandi. Bilasizmi, aynan yoshlarimizda juda katta qiziqish bilan o'rganishi ham bo'sh vaqtlarida. Qolaversa, mana hozirgi kunda mana shu yoshlarimizdan unumli ishlarga foydalanish uchun ham mana shu kurash guruhlarini ochish va mana shu tizimni yaratish, o'ylaymizki, bu juda muhim ahamiyat kasb etadi. Nimagaki biz kurash federatsiyasi ham mana shu qarordagi ham eng oldin, eng oliy maqsadimiz olimpiada o'yinlar dasturiga kurash sportini kiritish. Mana Osiyo o'yinlariga kiritildi. Mana oldimizdagi eng oliy maqsadimiz mana shu olimpiada o'yinlar dasturiga kiritilsa, biz o'ylaymizki, eng asosiy maqsadimizga erishamiz. Albatta, menimcha bunga ham oz qoldi, nasib etsa bu yutuqqa ham erishamiz. Olimjon aka, endi yigitlarimiz tushunarli. Albatta, katta-katta marralarni, musobaqalarni egallab kelishyapti. Qizlarimizda bu sportga qiziqish qanday? Buni qanday baholaysiz? Mana hozir aytib o'tganingizda bizda mana shu mustaqil bo'lgandan keyin kurash federatsiyasi ochilib dunyoga yuz tutgandan keyin har 2 yilda At-Termiziy xotirasiga bag'ishlangan xalqaro turnir prezident sovrini o'tkaziladi. Har 4 yilda Amir Temur xotirasiga bag'ishlangan xalqaro turnirlar, shu bilan Pahlavon Mahmud xalqaro turnir bo'ladi. Bu yerda albatta katta-katta yutuqlar qo'yiladi. Polvonlarimiz oldindan mana shu musobaqalarda yutish uchun ham tayyorgarligi o'zlarini o'zi tayyorlab boradi. Shu bilan birgalikda hozirgi kunlarda mana shu Qashqadaryo, Surxondaryo vohalari qaraydigan bo'lsak, qizlar ham kelib kurashga chiqayapti-da, shu yerdan o'zi qo'yilgan sovrinlar olish uchun harakat qilishyapti. Chunki ularga bitta qanaqadir sovrin olsa ham obro' uchun, ham o'zining manfaati uchun bo'layotgan narsa. Mana hozirgi kunda terma jamoamizda ham qizlarimiz ham juda yuqori darajada mashg'ulotlar o'tkazib kelmoqda. Ular ham jahon chempionatlarida, mana ko'rgan bo'lsangiz, Osiyo o'yinlarida bizlarning qizlarimizga teng keladigan jamoa topilmagan. Eng yaxshi kurashchi, eng yaxshi tezkor kurashchi degan nominatsiyaga ega bo'lgan kurashchilarni bu o'zbek qizlarimiz bo'lgan. Mana bugun hozir siz aytganingizdek, bugun talabalar kuni ekan. Avvalambor terma jamoaning ma'lum bir ko'p qismini talabalar shakllantiradi. Talaba yoshlar. Mana shu talabalar kurash bilan shug'ullanayapti. Shularni shug'ullantirayotgan murabbiy ustozlarga ham mana bugungi bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Tashakkur. Ularni o'zbek sportini yanada dunyoda nimaga qodir ekanligini ko'rsatishga mana shu polvonlarimizga omadlar. Albatta, biz ham ularni tabriklaymiz o'zimizda. Yana bir nima, tarixdan shu ma'lumki, mana shu avvallari qizlarimiz turmush o'rtoqlari bilan kurashib ko'rishgan. Va shundan keyingina ularga turmushga chiqishga rozilik bildirgan. Nomzodlarni sinab ko'rishgan. Shunaqa. Va og'iroyoq ayollar ham mana shu polvonlar jang qiladigan davrlarda kelib kuzatishgan. Nimagaki niyat qilishgan shu farzandlari ham mana shunaqa polvon bo'lsin. Yengil to'p bo'lsin. Albatta, bu bizga o'sha tarixlardan, albatta, barcha oilalardan ma'lum. Shunday emasmi? Ko'payaversin yurtimiz ana shunday alp
yigitlar va barchin kabi qizlarimiz. Tashakkur Kamol aka, Olimjon aka, sizlar bilan suhbat juda ham mazmunli o'tdi. Mana shu milliy kurashimiz, mana shu sportimiz jahon arenalarida doim mana shu siz aytgan atamalar yangrab tursin va sportchilarimiz baland baland bayroqlarni ko'tarib g'alabalarga erishaversin. Rahmat. Omad tilaymiz ishlaringizga. Muvaffaqiyat yor bo'lsin. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizda qisqa tanaffus birozdan so'ng biz doimiy ekspertimiz shifokor valiyolik Baxtinsa Azimboyeva bilan ozg'inlik va uni oldini olish balki davolash tadbirlari haqida suhbatlashamiz. Bu mavzu menimcha ko'pchilik uchun qiziq bo'lsa kerak. Albatta, ularning taklif istaklariga binoan. To'ppa to'g'ri, shunday ekan. Bizdan uzoqlashmang. Qisqa tanaffus. Rahmat. Azizlar, Oydin Hayot Live dasturi davom etadi. Va aytib o'tganimizdek, hozirgi mavzuimiz siz aziz muxlislarning talab va takliflaringizga binoan tayyorlandi va Telegram manzilimizga ozg'inlik uni davolash va haqida ma'lumot berishimizni so'ralgan murojaatlar ko'p bo'ldi. Bugun bu borada shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyevadan yetarlicha javob olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Baxtinisa opa. Xush kelibsiz. Baxtinisa opa, mana shu ozg'inlik o'zi kasallikmi? Chunki ko'pchilik mana shu haqida so'rashadi. Nima uchun ichi yaxshi bo'lgan insonlar ham ba'zan ozib ketishaveradi-da. Haddidan ortiq. Ozg'ina insonlar ko'pini ko'rsangiz, yaxshi ovqatlanadi ular. Ko'p ovqatlanadi, lekin mana shu ozg'in bo'lgan o'zini gavdasida, o'zini vaznini me'yoriga yetkaza olmayotgan insonlarda mana shu semiz insonlarda qanday muammo bo'lsa, ularda aksi muammo bo'ladi. Ya'ni ularni ham semirishi qiyinligi va ularni ovqatiga qancha e'tibor bersa ham va o'zini xohlaganda ko'nidagi natija ololmaganligi ular uchun muammo va albatta ularni ham o'zini ko'nidagidek qomatiga ega bo'lmagani uchun va o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qotishi yoki depressiya mana shu jahldor ana shu asabiy bo'lib qoladi. O'zidan qoniqmaydi-da, o'zini ko'rinishidan qoniqmaydi. Ba'zir xohlasangiz, xohlamasangiz biz ko'z bilan yuramiz-da, ko'zimizga o'zimizni chiroyli ko'rinsak o'zimizdan xursand bo'lib ketamiz. Ayniqsa kiyimlar kiyyapsiz, o'sha kuni rosa xursand bo'lib ketasiz. Xuddi shunday har bir inson ham o'zini ko'rinishidan xursand bo'lishini xohlaydi. Ayniqsa yigitlarimiz mushaklarini ko'paytirishni xohlaydi. Baquvvat, yelkalari chiroyli bo'lib, ayollar esa qomatini to'g'irlashni xohlaydi. Endi o'zingiz tushunasiz. Tushunasiz. O'shaning uchun o'ylayman, ozg'in ayollar ham juda xafa bo'lib keladi. Shu qanaqa semirsam ekan deb savollar. Qomati chiroyliroq. Albatta, endi tushunasiz-ku, ayollarda ham o'ziga yarasha qomati bor, o'shanga yarasha so'rovlari borda, savollari bor. Shuning uchun bugun ozg'in insonlarni masalan mana sportga borib, mana shu protein, oqsillar ichib yurgan yosh yigitlarimiz ham bor. Shu gavdasini to'g'rilayman debdi. Shuning uchun uning asosiy qonun qoidalari bor. Shularga amal qilishni ozgina mana shu qisqa vaqtda o'rgatib ketsam endi eng muhimlarini-da, chunki u ham sababi ko'p. Ma'lum mutaxassislar bilan maslahatlashgan holatda buni olib borish kerak. Shuning uchun birinchi navbatda mana o'zimni amaliyotimda mana shu vaznga qo'shmayotgan insonlarni ko'pida oshqozon hazm sistemasida kasallik. 90% mana shu ozg'inlikda asosan oshqozon hazm sistemasi, gastrit, pankreatit, enterokolit yoki spastik kolit, bular hammasi oshqozondan organizmga so'riladigan oziq-ovqatni so'riltirish kerak-ku yoki ingichkichak, ayniqsa enterokolitda ingichkichakda oziqni so'rilish kerak. Lekin oshqozon hazm sistemasida ko'pincha gijja parazitlar, mana shu lambilalar, mana shu opistorxis, toksoplazma yoki askarida yoki lentishni mana shunday gijjalar juda ham ko'pdi. Lekin biz uni har 6 oy profilaktikasini olib borishimiz kerak-ku, xuddi o'zimizni uyimizni ham general tozalab turgandek. Ana shu oshqozon hazm sistemani ham har xil ovqatlar, kerak emas ovqatlar, masalan nima deydi, sintetika bo'yog'i bo'lgan oziq ovqatlarni iste'mol qilishi albatta oshqozon hazm sistemasini buzilishga olib kelib va bizaga kerak bo'ladigan makro mikroelementlar, vitaminlar, hattoki oqsillarni ham so'rilishiga xalaqit beradi. Shunday yegan ovqati shunday tashqariga ketaveradi. Shuning uchun qancha ko'p yesa ham tanasiga singmaydi. Shuning
shuning uchun birinchi navbatda mana shu semirishni xohlaganlar uchun oshqozon hazm sistemasini tabiiy o't damlamalarimiz bor tozalaydigan. Masalan, chesnok ham gijjadan yaxshi tozalaydi. Masalan, qora murch ham, kurkuma, imbir bular hammasi oshqozon hazm sistemasini toza saqlashga yordam beradi. Kiyigoti deysizmi, namatak damlamasi deysizmi, juda ham yaxshi yordam beradi. Lekin hozirgi kunda endokrin kasalliklar ko'paygan. Endokrin kasalliklar gipotireoz, ya'ni gipertireoz, ya'ni qalqon sumon bezining gormonlarni ko'p ishlab chiqarishi. Kechagi kunda biz gaplashdik, mana shu qalqon sumon bezining gormonlarni kam ishlab chiqarishi modda almashinuvini sustlashadi. Uni ko'p ishlab chiqarishi modda almashinuvini tezlashtiradi va uni so'rilib ana qilishga metabolik o'zgarishi tezlashib ketgani uchun o'ziga o'ng bo'lmaydi. Shuning uchun ana shu qalqon sumon bezida kasalliklari bor bo'lgan va bugungi kunda o'zida shunaqa holatlarni his etayotgan, jig'ibiron, asabiy bo'lib vazni qo'sha olmayotgan odamlar albatta endokrin kasalliklarini tekshirishi kerak bo'ladi, gormonlarga tekshirish kerak. Lekin ba'zi insonlarda nasli moyillik bo'ladi, ya'ni ota-onasida o'tib kelayotgan qomatni ular ham meros qilib olishadi. Lekin undan xafa bo'lmang, sizda hamma kasalliklar nasli bo'lmaydi. Ulardan o'tib kelayotgan mana shu ozg'inlikning xarakteriga moyilligi bo'lsa, o'sha farzandda shu holat yuzaga keladi. Shuning uchun mana shu oshqozon tizimini, endokrin holatini va ruhiy holatingiz ustida ishlasangiz, mana shu nasli gendan o'tib kelayotgan kasallikni ham yengib chiqishimiz mumkin. Shuning uchun bunday holatlarda ham amaliyotingizda ana shunday mutaxassislar bilan kelishilgan holatda amaliyotingizni qilishingiz mumkin. Lekin bugungi kunda juda ham qo'rqinchli, lekin aytishim kerak bo'lgan muhim holatlar bor. Chunki agar organizmingiz birdaniga sekin-sekin vazn kamayib ketayotganligini o'zingiz bilib qolgan bo'lsangiz, og'riq bermayotgan, temperatura bermayotgan, lekin kundan-kunga holsizlanib qandaydir o'zingiz bilmagan holatda bo'lsangiz, albatta mutaxassisga murojaat qiling. Bu onkologik kasalliklarni bir belgisi hisoblanadi. Chunki onkologiya og'riq bermaydi, temperatura bermaydi va ichingizda u keyin katta bo'lgandan keyingina bilamiz. Shuning uchun vaqtli tashxis qo'yishda mutaxassislarga yordam bering va vaqtliroq murojaat qilish kerak deb o'ylayman. Chunki buning mana shu o'tib ketgan darajasida uni qaytarish, orqaga qaytarish juda ham qiyin. Shunday ekan, ozg'inliklarning sergak bo'lishingizni organizmga quloq solib uni kuzatib borish kerak. Ozg'in ayollar ayniqsa anagi vaznni kamaytiraman deb noto'g'ri ovqatlanishidan hattoki anoreksiyaga ham o'tib ketayotganlar bor. Qaytmas ozg'inlik. Qaytmas ozg'inlik ham bor. Albatta, Baxtiniz opa, hozir bizning Telegram kanalimizga, manzilimizga bir savol kelgan, shuni o'qib eshittirmoqchiman. Yoshim 25 ta, bo'yim 1 m 65 cm, og'irligim 48 kg. Semirish uchun qanday tavsiyalar berasiz? Balki maxsus dorilar bordir. Ayniqsa mana shunday maxsus dorilarni iste'mol qilayotganlar ham bor, lekin men o'ylayman, maxsus dorilarni ham mutaxassis yordamida ularni malakali va haqiqatdan tajribasida shunday vaznni ko'paytirishga muvaffaq bo'layotgan mutaxassisga borishni so'rab qolardim. Chunki ularni hozir sababini topishimiz kerak. Nima uchun vazn qo'sha olmayotgan? Chunki ayollarda ham endokrin kasallik bugun juda ham ko'p. Endokrin kasalligi rost rivojlandi. Shu mana shu gipertireoz ertaga shu haqda yana batafsil gaplashamiz va o'sha e'tibor berasiz, siz endokrinologda gormonlarga topshirib ko'rishingiz kerak. Albatta, oshqozon hazm sistemangizda qandaydir kasalliklar bo'lsa, uni oldini olib, avval ularni davolagandan keyin yegan oziq-ovqatingiz o'zingizga nima bo'ladi, singadi va qo'shimcha mana shu oqsillar, proteinlar iste'mol qiladigan bo'lsangiz, buni birinchi bu kasalliklarni to'g'irlab olib, keyin ichadigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi natijaga erishasiz. Mutaxassis maslahatidan so'ng, ko'rigidan keyin. Ko'rigidan keyin. Albatta, chunki har xil bizani ozg'inlikda shifokorlarimiz albatta mana shu tekshiruvlarni o'z amaliyotida olib borishadi. Rahmat. Bu foydali muhim tavsiyalar bo'lyapti, qadrli teletomoshabinlar. Hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Rahmat. Rahmat.
Qadrli muxlislar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live dasturini to'g'ridan to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz, balki tinglayotgan bo'lsangiz, biz bundan mamnunmiz. Va mehmonimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi yoshlar bilan ishlash bo'limi mutaxassisi, shoira, jurnalist Nargiza Asadova. Assalomu alaykum, Nargiza. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Nargiza opa, siz ijodkorsiz va shu bilan birgalikda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida ham mas'ul lavozimda faoliyat ko'rsatasiz. Bevosita yoshlar bilan ishlaysiz. Bugungi kunda yosh ijodkorlarga berilayotgan e'tibor haqida ham sizdan so'ramoqchi edik. Ular nimalarda o'z aksini topmoqda? Ayniqsa yosh shoirlar ijodida. To'g'ri aytasiz, Gulruxon. Mana ayni paytda o'sha men faoliyat yuritayotgan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasini yosh ijodkorlar bo'limi mutaxassis sifatida ishlayapman. Bu bo'lim asosiy maqsadi respublikamizda ijod qilayotgan, adabiyotda o'sha ijodda o'zini o'rniga, o'zini ovoziga ega bo'lishni istayotgan yoshlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlashdir. Buni yorqin misol sifatida mana har yili an'anaviy tarzda o'tkaziladigan o'sha zomin seminari bor. Ko'pchilik televideniye xodimlari bilishadi. O'sha Jizzaxning O'riklik soy xushmanzara bir hududida o'tkaziladi. Mana shu seminar orqali juda ko'p yoshlarimizni biz kashf etamiz. Bu yilgi endi yurtimizda kechgan pandemiya holatida bu seminar onlayn tarzda o'tkazildi. Lekin bilasizmi, Markaziy Osiyoni o'sha xalqaro forum darajasida o'tkazildi. Chunki bu seminarda Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, o'sha Ozarbayjon davlatlaridan ham yosh ijodkorlar qatnashdi va biz mana shunday o'zimizni turkiy tilda ijod qilayotgan juda ko'p yoshlarni kashf etdik. Kelajakda mana shu seminarni doirasida xalqaro o'sha miqyosda ijod qilayotgan yosh ijodkorlarni bayozini, to'plamini ham nashr etish niyatimiz bor. Qolaversa, o'sha yurtimizdagi o'sha yoshlarni chekka-chekka hududlarda ham qalam tebratayotgan ijodkorlarni topish, ularni kitoblarini nashr etish niyatida mana ko'pchilikning xabari bor, yozuvchilar uyushmasi tomonidan birinchi kitobim degan loyiha bor. Ana shu loyihada juda ko'p yoshlarning kitobi chop etiladi. Bu yil ham 37 ta yosh ijodkorni o'sha nazm, nasr, publitsistika kabi ko'plab yo'nalishlarda kitoblari 10 ming nusxada chop etilyapti. Bu albatta yosh ijodkor uchun juda katta ruh beradi, juda katta o'ziga nisbatan ishonch beradi. Chunki qishloq hududida masalan ijod qilib yurgan ijodkorni masalan biz o'sha jarayonlarda qatnashib yurgan inson sifatida aytamanki, ertaklar yozayotgan qizlarimiz bor yoki o'sha juda chiroyli hikoyalar yozayotgan, ustozlari yo'lini davom ettirayotgan umidli yoshlar borda. Ular uchun o'sha kitobini 10 ming nusxada chop etilishi va uni targ'ibotini yo'lga qo'yilishi juda katta gap. Davlat tomonidan bu juda katta e'tibor deb o'ylayman. Bu tarafdan yoshlarimizga juda ham havas qilsak arziydi. Albatta. Va Nargiza opa, sizni tabriklasak bo'ladi. Yaqinda siz o'sha yosh ko'plab yosh ijodkorlar qatori imtiyozli kredit asosida uy oldingiz, uy berildi sizga va albatta bunday rag'bat ijodkorlarni juda xursand qiladi. Sizga ham mana shunday uy topshirilayotganda ko'nglingizdan qanday xursandchiliklar, hayajonlar kechdi? Mana shu haqida ham so'ramoqchi edik. Albatta, buni hayajonini hayajonlanmasdan aytib bo'lmaydi. Chunki inson uchun uy, vatan juda katta hayotida o'rniga ega. Chunki juda ko'p yillar Toshkent viloyatidan ishga qatnaganman va 60-70 chaqirimda qatnab, ishlab, yo'llama shaqqatini, azobini chekkan inson sifatida bu imkoniyat, bu imtiyoz juda katta bir rag'bat bo'ldi bizga. Chunki xabaringiz bor, prezidentimiz o'sha yosh ijodkorlar bilan uchrashuv qilgan paytlarida shunday bir taklifni aytgandirlarda, shu yozuvchilar uyushmasi hududida shahar markazida bir uy qurilsinki, bu ijodkorlarni o'sha ishga qatnashiga, ish faoliyatida, ijodida juda katta yordam bersin deb. Balki bizda ijodkorlarni nazarda tutgan bo'lsalar kerak-da. Bugun mana shu uzoq masofalardan qatnab endi yangi uylarga ko'chib o'tib, xuddi Nargi mahallaga ishga borib kelgandek bo'laman. Chunki bu juda quvonchli. O'sha kalitni olgan paytimizda oilam bilan, farzandlarim bilan juda xursand bo'ldik. Chunki ko'rgan bo'lsangiz kerak, o'sha Shohxon Tohir tumanining qoq markazida juda chiroyli ko'rinishda, zamonaviy uslubda uylar barpo etildi. Ko'rgan odam havasi keladi. Mana shu uylarda mana yashab
kelyapman va o'ylaymanda o'sha bitta g'ishtini qo'ygan quruvchidan tortib biz o'sha xat hujjatlarimizga yordam bergan bank xodimlari deymizmi, biz o'sha uy-joy olishimizda qo'llab-quvvatlagan ustozlarimiz, umuman hammasiga davlatimizga rahmat aytgim keladi. Chunki bu bilasizmi, inson hayotidagi katta rag'bat, katta bir imkoniyat. Bu albatta bizga o'zimizga bo'lgan ishonch orttiradi va ijodimizda albatta ijobiy bir samara beradi. Undan tashqari, chunki o'sha uyg'unlik bo'lgandan keyin odam ijod uchun alohida vaqt ajratadi. U uchun uning o'sha xayollarini band etib turgan boshqa maishiy muammolar o'z-o'zidan barham topadi. Ijodkor uchun juda katta narsa bo'ladi. Nima deydi? Qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish ijodkorga yana ham yangidan yangi kuch bag'ishlaydi, yangidan yangi bir izlanishlar, bir maqsadlarni oldiga qo'yadi va xabarimiz bor, sizni yaqinda bir kitobingiz Turkiyada nashr qilinib, aynan mana shu kitob haqida aytib o'tsangiz, nimaga aynan Turkiyada nashr qilindi? Marhamat. Rahmat. Mana hozir bu kitobim Turkiyada yaqinda o'sha Istanbulda Mucide nomli kitobim nashr etildi. Mucide o'zimiz turkiy tilda xush xabar degani. Endi tilimiz yaqin, bu yerda tarjima qilishdan maqsad o'sha o'zbek adabiyotini. Marhamat. O'sha Turkiyadagi qardoshlarimizga ham bir ijodiy ishlarimizni bo'lishish, ular bilan baham ko'rishish edi. Tarjimonlar, filologlar o'sha Hamza Usturk hamda Emina Bakar tarjima qilishdi she'rlarimizni va Istanbuldan yuborishdi kitobni sovg'a tarzida. Juda ham xursand bo'ldim to'g'risi. Hozir ham shu ijtimoiy tarmoqlar orqali shu anaqa ijodkorlar bilan gaplashib turamiz, suhbatlashib turamiz. Shunda aytishdiki, Hamzabek oldin bundan bir necha yillar oldin o'zbek tili filologiyasi institutlarda bir 3-4 ta institutlarda o'tkazilib, o'sha dars o'tilayotgan bo'lsa, ayni paytda bu 40 dan ortiq institut va universitetlarda o'zbek tili adabiyoti o'tilyapti. Bu nimadan darak? Bu biz o'zbek tilimizni jahon miqyosida, xalqaro miqyosida bo'lgan e'tirofi, e'tibori. Mani bu narsa juda ham ruhlantiradi. Xudo xolasa chiroyli taqdimotlarni qilish niyatimiz bor. Bu kitob Istanbulda ham. Yaxshi, albatta tabriklaymiz. Kitobni ko'rar ekanmiz, Oxinjon ichida o'sha so'z boshlar yozilganini sizga atab va mana shu she'rlaringizni turk tilida nashr etilgani va albatta juda ham quvonchli, ijodkor uchun juda katta rag'bat beradi bu. Nafaqat o'z tilingda, balki o'sha xorijda ham tan olinishi, yosh ijodkor sifatida bu barcha o'sha she'riyat yo'liga kirib kelayotgan, ijod yo'liga kirib kelayotgan yoshlarning katta orzusi va siz ana shu ilk maqsadlarni uddalaganingiz bilan tabriklaymiz. Va shu o'rinda shoiradan bir she'r eshitmasak menimcha albatta to'g'ri bo'lmas. Jonli to'ppa to'g'ri. To'g'ridan to'g'ri. Bizni tomosha qilishib turishibdi muxlislarimiz va shoira kelgandan keyin albatta she'r eshitish. Marhamat. Albatta. Bilasizmi, Gulnur, hozir yo'lda kelayotib o'yladimda, noyabr bir tongida garchi sal sovuq bo'lsa ham ob-havomiz, lekin shu nurli insonlar bilan, qalbi o'sha issiq insonlar bilan uchrashishim qalbimga bir shukronalik, bir farah berdi-da. Albatta, vatan haqida bu paytda aytmaslik uyat bo'ladi. Ayni muddao. Ayni muddao. Marhamat. Yuragimga sohir bu tuyg'u qachon kirdi kuyday yoqimli, qayda edi keltirgan kim u zarrin qishday ko'klamday sirli, tabassumga lab ochgan kurtak olcha guli yaprog'idami, toshni yorgan matonat istak gul chechagim titrog'idami, qaldirg'ochning inidami yo unda intiq jajji parvozlar, taraddudlar ko'rgunimcha to kirgan kabi umrimga yozlar, bu sevgimi beso'z beimo aytmay turib seva bilganim onammi yo toliyim humo didor istab duo qilganim, qay darchaga solmayin nigoh bari tanish qalbga yaqinim, kafti qadoq diydasi yumshoq biri opam birisi inim, anglaganim sohir bu tuyg'u millat otliq bir tan bo'ladi, ko'zim tushgan har yeri suyuk yurak ichra vatan bo'ladi. Ajoyib. Rahmat. Tashakkur. Mana shunday yurak ichra vatanimiz, hamisha asraylik uni, e'zozlaylik. Bu she'ringiz albatta har bir o'sha qalbida vatan tuyg'usi jo'sh urgan inson uchun, mana shu yurtni fuqarosi uchun notanish tuyg'ular emas. Albatta, rahmat sizga. Hamma ham shoir bo'lavermaydi. O'zi odam shoir bo'lib tug'ilish kerak. Aslida bu iste'dod, bu qonda bo'ladi, bir ilohiy bir kuch.
bir iki qator so'z yozishni o'zi ham bir nima deydi, haqiqiy shoirlar bu ishga qodir. Shunday ekan, sizning ishingizni rivoj tilab qolamiz. Hozir suhbatimiz davom etadi. E'lonlarga navbatni berishimiz kerak. Undan so'ng yana biz suhbatda davom etamiz. Qadrli muxlislar, hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Undan so'ng ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Qadrli muxlislar, Oydin hayot live dasturi davom etadi. Biz jonli efirdamiz. Tanaffus paytida davramiz yanada kengaydi va aytib o'tganimizdek, O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti talabasi Nuraziz Mirg'aniyev bilan suhbatimiz bor edi. Hozir bizni mehmonimiz Nuraziz kirib keldilar. Assalomu alaykum. Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Avvalo jon, bayram muborak bo'lsin. Albatta siz talabasiz. Bugun siz uchun ham quvonchli kun. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, hurmatli tomoshabinlar. Xabaringiz bor, biz har kungi dasturlarimizda iste'dodli yoshlar bilan suhbat uyushtirib kelyapmiz. Bundan xabar topgan Nuraziz Mirg'aniyev o'zlari taklif bilan chiqib bizga murojaat qildilar. Mana shu dasturda ishtirok etish istagini bildirdilar. Albatta bu yosh iste'dod egasiga bir nima deydi, biz rahmatimizni yetkazamiz. Chunki mana shu talab qilib aytish va taklif bilan chiqish uchun ham bir katta yurak kerak. Va albatta Oxinjon, esingizda bo'lsa, mana shu Nurazizdan kelgan taklifni, ya'ni o'sha SMSni biz birgalikda o'sha hamkasblar bilan muhokama qilgan edik. To'g'ri. Va mana sizni studiyamizda ko'rib turibmiz. Xush kelibsiz. Bizga o'zingizni yaqindan tanishtirsangiz. O'zim yoshlikdan qo'shiq aytishga, shu musiqa san'atiga juda ham qiziqaman va bu qiziqishimni ota-onam ko'rib, meni o'zimiz tumanimizdagi bolalar musiqa san'at maktabiga o'qishga Qashqar bobiga berishdi. Va u yerda men birinchi shu rubob sirlarini o'rgana boshladim va u yerda 5 yil mobaynida ta'lim oldim va so'ngra Toshkent madaniyat kollejining an'anaviy xonandalik va an'anaviy cholg'u yo'nalishiga o'qishga qabul qilindim. Juda yaxshi. U yerda 3 yil mobaynida ta'lim oldim, qo'shiqchilik, o'zimizning milliy qo'shiqlarimizni ham o'rgandim. So'ngra bu yil O'zbekiston Davlat va san'at madaniyat institutiga o'qishga qabul qilindim. Birinchi kursiz. Tabriklaymiz bu bilan. Albatta bu yutuq. Mana kechadan boshlab o'qishlar boshlandi. O'qishlar qanday boshlandi? O'qishlar juda ham yaxshi boshlandi. To'g'risi, o'zi shu o'qishimiz qanaqa boshlanarkin bu yil. O'zimizda ham qiziqish bo'ldi-da. To'g'ri. So'ngra mana onlayn o'qishlarimiz boshlanib ketdi. Onlayn o'qishda ham qo'ldan kelgancha sharoit yaratib berishdi uydagilar. Lekin baribir an'anaviy o'qish boshqacha, talabalarni o'qishga ko'rish, kursdoshlarni. Demak, kuni kecha ustozlar bilan tanishgansiz, kursdoshlar bilan tanishgansiz. Qo'lingizda tor, menimcha shu torda bir siz tarafingizdan yangraydigan chiroyli kuy tinglaymiz, to'g'rimi? To'g'ri, hozir men sizlarga Muhammadjon Mirzayev musiqasi bilan Sizni ayvon kuyini parchalovsida. Juda yaxshi. Va Nuraziz, hozirgi chaladigan kuyingiz shundayki, siz ustozlaringiz va muxlislarimiz oldida yana bir bor imtihondan o'tasiz. Marhamat. Marhamat. Xo'p. Thank you.
Tashakkur. Hozir mana shu eshitgan kuyimiz o'sha barchamizga qadrdon sizning ayvon bizning o'rgilay ayvon emas. Va hozir tasvirchilarimizning orasida ham ushbu qadrdon kuyini birgalikda jo'r bo'lganlar bo'ldi. Rahmat aytamiz sizga. Biroziz hayajonlanmang, to'g'ri jonli efirning hayajoni sal sizda sezilyapti. Siz qo'rqmang, bemalol biz bilan do'stlardek suhbatlashib, o'sha kuylarda ozgina noqulaylikchilik his qilyapsiz, hayajonlanmang. Hammasi yaxshi, jonli efir. Ha, endi bir taklif bor. Qanaqa taklif? Hozir Nur Azizdan bir kuy eshitsak-da, chalib tursalar, uning ohangida bu yerdagi shoiramiz Nargiz opamdan bir she'r eshitsak, nima deysiz? Kuyning ohangida, jo'rligida bir ajoyib she'r tinglasak. Aha, Gulnor opa buni qanaqa qilamiz-da? Avval Nargiz opam she'r boshlasalar, o'sha she'rni qanaqa mavzuda ekanligi, qanday yo'nalishda ekanligini bilib turib, sezib, Nur Aziz, siz shunga qarab kuy chalsangiz bo'ladimi? Hozir o'zaro ijodiy hamkorlikka guvoh bo'lamiz. Ana, bu yerda Nurazning topqirligi ham ish beradi hozir. Marhamat Nargiz opa, siz she'rni boshlashingiz mumkin. Shunga qarab Nuraziz kuy aytadilar. Endi she'rga kuy qanot bag'ishlaydi-da? To'g'ri. Endi davramizda yoshlar ekan, bugungidek kuz tonglarda bir muhabbat mavzusidagi mana bu she'r juda ham davri kerak. Juda yaxshi. Talabalarga mos va xos. Bugungi mavzuga monand albatta. Mana yangi she'rlarimdan aytib beraman. Marhamat. Pardalaring titradi asta, tashqariga qarading og'ir. Sog'indingmi, xursinding, turding. Chirchiqlarda yomg'ir yoqqandir. Ezg'in kuydek chorladi yo'llar. Yodga tushdi bizni sevgan bog'. Sezyapsanmi, tog'lar yurtida sensiz menga tog' qolmadi, tog'. Hijronlarga to'ladi xonang. Ko'zlaringdan ko'zlarim nari. Bugun chiqding bu shashdan besoz. Hayratlarda qoldi tashqari. Tanish ko'cha, azim teraklar. Shoshib kelding, yillar kutdi yuz. Uchrashdi-yu, ko'zlarim kuydi. Nigohingda kuz edi-da. Ajoyib. Rahmat. Rahmat. Nargiz opa. Unga monand kuy ham juda mos tushdi, shunday emasmi? To'g'ri. Nigohingda ko'z edi-da. Uni his etish, mana shu kuyni ijro qilish ham bu bir san'at. Avvalo she'rni o'zi paydo bo'lishi bu juda mushkul narsa, lekin hozirni o'zida mana shu she'rni eshitib, unga mos hamohang tarzda kuy chalish u ham bir katta bir iqtidor. Va shuni ham aytish mumkinki, bugun Nargiz opa mana shu o'qigan she'rda kuz o'zi ilhom beradi shoirlarga. Kuz fasli shunday emasmi? Unda ko'proq bir falsafiy ma'nolar qidirishga harakat qilishadi shoirlar. Va bugungi o'sha sizni ijro etgan, aytib bergan she'ringiz unga mos kuy juda ham bir-birini to'ldirdi. Va Gulnor opa yoshlarimizni doim bir qiziqtirgan yoki oldinga qo'ygan maqsadlari bo'ladi. Hozir Nurazizdan oldindagi rejalar haqida, maqsadlar haqida bir ma'lumotlar eshitsak. Xo'sh, maqsadlar qanday Nuraziz? Oldindagi rejalar birinchi navbatda shu o'qishimizni a'lo baholar bilan tamomlash. Aha. Ham undan so'ng magistratura bosqichida ham o'qish. Yaxshi. Undan so'ng o'zimizni o'zbek milliy maqom san'atiga ozgina bo'lsa ham o'zimni hissamni qo'shish. Juda katta maqsadni oldingizga qo'yibsiz, chunki maqom san'ati yo'nalishida ijod qilishga jazm etishning o'zi katta gap yoshlar orasida, chunki oson emas. Uning uchun ko'p o'qish kerak. O'sha nazmda, ya'ni g'azallarni yod bilish, ularni baytlarini albatta tushuna olish katta narsa. Endi ishimiz bo'yicha siz nafaqat soz chalish, balki qo'shiq aytishni ham yaxshigina bilar ekansiz. Bugun bizga qo'shiq tayyorlab kelgan bo'lsangiz, ne ajab? Albatta. Va Oxinjon, ana shu qo'shiqni dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Muxlislarimiz bilan xayrlashib olsak-da, keyin birgalikda tinglasak. Juda yaxshi. Qanday qo'shiq ijro qilib berasiz? Hozir men sizlarga Azim ustoz san'atkorimiz Azimullaxonovning bosh bog'chalarida. Ajoyib. Zo'r bo'ladi. Chiroyli qo'shiq, qadrli muxlislar, qo'shiq qanday ekanligini bildingiz. Demak, birgalikda eshitamiz. Avval sizlar bilan xayrlashib olamiz. Undan so'ng biz qo'shiq navbatini beramiz. Marhamat. Unday bo'lsa, teletomoshabinlarimiz bilan albatta xayrlashamiz va bugungi ko'rsatuvimiz davomida, 1 soat davomida o'zingizga olganlaringiz hayotingizni oydin bo'lishiga yordam bersa, biz o'z maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Azizlar, Oydin hayot live dasturi ijodkorlar sizlar uchun xizmat
qilishda davom etamiz va fursatdan foydalanib biz bugungi ishtirokchilarimiz mehmonlarimiz shoira Nargiza Asadova hamda yosh iste'dodli umidli ijodkor Nuraziz Mirg'aniyevga minnatdorligimizni ham bildiramiz. Tashakkur. Qadrli muxlislar, mana sekin-asta bizga chertilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sizlarga bir soat vaqt mobaynida unumli foydali tavsiyalar bera oldik degan umiddamiz. Ertaga ham Oydin hayot live dasturi davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting deymiz qadrli muxlislar. Barcha-barchaga sihat-salomatlik tilaymiz va birgalikda hozir qo'shiq tinglaymiz. Va u sizning bugungi kayfiyatingiz a'lo bo'lishiga yordam beradi. Rahmat. Bahçelerde kızıl güller tergen de men dedim sensin Cemallerdi cananı törgen de men dedim sensin Bahçelerde kızıl güller Tergende men dedim sensin Cananlardı cananı Körgende men dedim sensin Dünya kadar sevip seni Gel canım gel yanım Kuşat köngül yıllar boyu, yıllar boyu seni demem. Dünya kadar seni sevip gel canım gel, yanım gel. Kuşat köngül yıllar boyu, yıllar boyu. Alamlarda, hasratlarda Seni yadda sakladım Ben seni üçün keçe gündüz Çın bir arzu sakladım Alamlarda, sakranlarda Seni yada sakladım Ben sakine keçe gündüz Çın bir arzu istedim Dünya kadar sevip seni kil canım kil yanım Kuşat köngül yıllar boyu, yıllar boyu seni derman. Dünya kadar sevip seni kil canım kil, yanım gel. Kuşat köngül yıllar boyu, yıllar boyu. Kuşat köngül yıllar boyu, yıllar boyu seni değil.